Bolalar shaharda yuraverib g'irdangasa bo'lib ketibdi-da. Ha, uyda ham yotgan joyini yig'ishtirmasdi bular. A, men ham ish qildira olmadim. Ana katta o'g'ling обед gacha 2000 tagina g'isht qo'yibdi. Dada, meni bu yoqdan olib keting. Boshqa PUBG o'ynamayman. Voy, aylanib ketay, mana Mowgli kimni bolasi? Voy, tanimadingmi? O'zingni kichkinang-ku. Ye, bu yurib ketdimi? Uyda sutsa qorni og'riydi, bu yerda olma g'ajib yuribdi. Voy dadasi, Laylo qizingiz yo'q. Ha, ko'zingizni shira bosganmi? Ana yotibdi-ku. Ye, a buni chachi tizzasiga chiydi-ku, qani? Ha, qizing bitlab ketibdi. Ham chochi siyrak ekan. Ha, tagidan olib tashladim. Qalin bo'lib chiqadi. Yengilla bolam. Bu qornim ochdi. Ana огород dan pomidor olib, yarimta non bilan yeb ol. Ye, onalarini ko'rsin, uyda oshni mo'lt bilibsiz yemaydigan bolalar nonga чеснок surtib yeb o'tiribdi-ku. Oyijon, bolalar qaysi xonada yotibdi? Ye, bular alohida xonada yotish kerak. Ha, mana hovliga uzun gilam tashlab qo'ydik, a dumalab yotaveradida. Ye, bolalar ana shu ichidan pitlabdi-da. Yuzini quyosh urgan, oyoq yalang yuribdi. Bolalar bekor kanikulda jo'natmizda, dadasi. E, xotin, har holda bolalaring telefonda emas, o'zlarini bolaliklarida yashashyapti. Bolalikdagi pomidor bilan nonni mazasini, oyoq yalang yurganingdagi topgan baxtingni ulg'ayib eng qimmat restorandan yoki eng zamonaviy mashinani minib ham topolmaysan. Rostdan ham. Qani edi bolaligimga qaytib qolsam-u, jigarlarim bilan hovlida bir qator yotib, o'sha qadrdon ariqni loyqa suvida bir marta cho'milishga borimni berardim deydiganlar. Bitta like bosib qo'yamiz. Здравствуйте, мамочка! Voy, bolam keldi. Aka! Qoching! Oyoqdagi aralashma arvohcha. Bolam! Ko'zi ketdi-ku. Volida! Bolajonim! E, O'sha damlalarning obidga bironta ish berganini ko'rmay. Namunasi. Мамуля, sizga tilla цепочка. Opamga pulli poltacha. Папуля ga andatran terisidan telpakcha olib keldi. Rahmat, ukajonim, sen uchun jonimni ham berib yuboraman. O'g'lim menga o'xshagan. Bekor aytasiz. Bolam o'zimga o'xshagan. Снова седая ночь. Yoqlari havosi boshqacha bo'ladi-da. Oqarib ketibsiz, sochlaringiz ham yarashgan. Mana tilla sirg'acha bilan spik shokoladchani sizga olib keldim, qoshiqcha. Uy, men hamma yaxshi ko'rar ekan-ku, Rossiyada ertaroq kelsam bo'lmasmidi? Endi вообще ketmayman. To'rt odamingga lag'lab, soat 12 bo'ldi. Turib mollaringga qara. O'ylayda yotaverasanmi? Bir kelaman menga o'xshamagan, sizga o'xshagan. Bir so'm pul topmaydi. G'irt bekor kasal. Alo, opajonim. Obid, meni pulim yo'q, pochchangni ham puli yo'q. Umuman, вообще men seni tanimayman. Parvardacham. Ha, nima deysan, qora tappi? Oppoqqinasiz deding-ku. Puling bor payt oppoqqina eding, patakchach. Bugun nari ko'chada Shahzod keldi ekan. Endi u oppoq. Ye, onasini yebsin, bildim. Bildim. Rossiyadan kelgan payting tezaging tilladan. Hamma jo'rang, hamma yaqinim bo'lib qoladi. Puling qolmagandan keyin kuchuk ham kerak emas ekan senda. Shuncha pulga ikkita o'najini hamda hozir siyir bo'laydi ya. Bor pulingni chachmay, el boshman kalla.